Ko'ylagini qaranglar, qanaqa asal chiqdi. Bularni bizaga kim tikib berdi? Nafosat opa tikib berdilar. Qaranglar, qanaqa asal Barbi qilib berdilar. Rosa chiroyli. Profillariga kirsanglar, shunaqa zo'r ko'ylaklar ko'p. Rosa ishini ustasi haqiqatda. Man ishlarini kuzatib, kuzatib keyin заказ qiluvdim. Haqiqatda uyaltirmadilar. Shunaqa chiroyli. O'zingga yoqdimi, qizim? A? O'ziga o'zi to'ymayapti hozir. Hamma yoqda aylanib, hammaga ko'rsatib yuribdi. Ana, asal. Balerina bo'ldi endi, Barbi bo'ldi mani qizim. Rahmat, Nafosat opa, kattakon. Shunaqa xursand qildingiz bizani. Bunchalik darajada kutmadim. Haqiqatda aytganingizdaki o'ziga qolibdi, вообще zo'r turibdi. Profillarni qoldiraman. Sizlar ham qizlaringlarga faqat va faqat bulardan tiktiringlar, chunki ideal, ideal qilib tikib beradilar.